Assalomu alaykum hammaga, sizlarni kanalimda qaytib ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun biz sizlar bilan, demak, bizani ota-onalarimizni yoshligimizda berilgan ustanovkalar, ya'ni programmalari, ya'ni bu 7 yoshgacha bo'lgan davrda hamda shu o'smirlik davrida qo'yilgan programmalar bilan keyin inson o'zini hayotini qanaqa qurishi va bu qo'yilgan ustanovkalar va albatta bu aksariyat holatlarda endi biz hozir negativ ustanovkalar haqida gaplashamiz. Mana shu qurilgan negativ ustanovkalar ertaga insonni kelajakdagi hayotida qanaqa o'zini natijasini berishi. Inson qanaqa qaysi joyda, qaysi holatlarda omadsizlikka duch kelishi va boshqa holatlar haqida demak bugun sizlar bilan gaplashamiz. Afsuski, hozir quyidagi o'qib beradigan mana shu ustanovkalarimda shu ota-onalarni farzandiga qo'yadigan ongsiz ravishda bu narsa aksariyat holatlarda to'g'ridan to'g'ri etilmaydi. Shu narsani juda ham yaxshi tushunib olishimiz kerak. Eshitilgani voy, mana hech kim bu narsani to'g'ridan to'g'ri bolasiga aytmaydi-ku degan narsani etilishi mumkin bo'ladi. Lekin bu narsa biz hozir so'z bilan, kog'oz so'z bilan aytgan narsamiz ota-onani qilayotgan harakatida, bolasiga aytayotgan gaplarida, so'zlarida va bolasi bilan qurayotgan munosabatlarida o'zini aksini topadi. Va bola mana shu 7 yoshligicha bo'lgan chog'ida, o'smirlik davrida mana shu qilayotgan xatti-harakatlardan ko'rib, mana shu unga gapirilayotgan gaplardan qarab turib, miya, psixika va bizning psixikamizdagi demak ongsizligimiz o'ziga xulosani qiladi va mana shu qo'ygan xulosasi bilan kerak bo'ladigan bo'lsa butun umri davomida shu narsani anglamasdan turib hayotini kechiradi va turli xil turdagi juda ham og'ir holatlar bo'lishi mumkin, juda ham muammolarga demak keyinchalik duch kelishi mumkin bo'ladi. Va lekin har qanaqangi ishlangan bilan, shu psixolog bilan borib ishlanganda ham, boshqa qilganda ham demak juda ham o'zi bilan ishlashga harakat qilganda ham toki mana shu narsalarni anglamaguncha, shu narsalarni tagiga yetmagunicha demak shu holatidan, shu muammosidan chiqib ketishi demak imkonsiz bo'ladi. Birinchi o'rindagi demak bolaga ongsiz ravishda qo'yiladigan ustanovkalardan bittasi yashama, o'l degan demak shunaqangi ustanovka qo'yiladi bolani miyasiga. Bu nima degani? Bu qaysi holatlarda, qanaqa holatlarda mavjud bo'ladi? Agardaki ota-ona, bo'lib ham ona farzandini shu homilalik davrida abort qildirmoqchi bo'ladigan bo'lsa va mana shu abort qildirmoqchi bo'lgandan keyin agardaki shu narsani ertaga farzand tug'ilgandan keyin sal-pal o'zini esini yig'gandan keyin shu narsani agardaki mabodo unga etib qo'yilgan bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha bola uchun shunaqangi demak ustanovkani olib kelishi mumkin bo'ladi. Yo'kida bo'ladigan bo'lsa, hozir aytadigan quyidagi so'zlarim ham ertaga insonda shunaqangi ustanovkani shakllanishiga olib keladi. Sen meni hayotimni barbod qilding. Sani bo'lganingdan bo'lmaganing yaxshi edi. O'lib ketsang yaxshi bo'lardi. Sen tug'ilganingdan keyin hayotim barbod bo'lib ketdi. Karyeramni demak rasvosi chiqib ketdi. Senga men butun umrimni berdim. Sen hech narsaga arzimaysan. Degan demak mana shunaqangi gaplarni doimiy ravishda gapirish, yo'q bo'lib ketsang ham yaxshi bo'lardi, tug'ilmasang ham yaxshi bo'lardi, sen bo'lmasang meni hayotim juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi, juda ham chiroyli bo'lgan bo'lardi. Sen tufayli seni opang yoki sening o'ldi, sen tufayli seni otang o'ldi, seni onang o'ldi, deydigan gaplarni gapirish bolada shu ongsizligida mana shunaqangi yashama degan ustanovkani qo'yishga sababchi bo'ladi. Buni ertaga natijasi nima bo'ladi? Natijasi quyidagicha bo'ladi. Inson butun umri davomida o'zini o'zi ongsiz ravishda jazolab keladi. Bunga o'zida demak shu bunga turli xil turdagi psixosomatik kasalliklar, somatik kasalliklarni demak insonda doimiy ravishda og'rishi, doimiy ravishda kasal bo'lishi, bugun unaqa kasal, ertaga unaqa kasal, ertasi undan keyin unaqa kasal. Va inson o'ziga, atrofdagilarga doimiy ravishda uni yashashga haqqi bor ekanligini isbotlashga harakat qilib kelishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda o'sha trudogalizm bilan aziyat chekadigan insonlar, ya'ni uyida bo'ladigan bo'lsa, o'sha nevrosteniyadan aziyat chekadigan ko'pincha insonlarda shu narsani guvohi bo'lishimiz mumkin. Inson hayotida hamma narsani qilib qo'ygan, ishlagan, demak juda katta-katta yutuqlarga erishgan, katta-katta pul topgan, boshqa qilgan, hamma narsani qilgan. Lekin inson baxtli bo'la olmaydi, inson dam ola olmaydi, inson o'zini to'xtata olmaydi. Va o'sha chuqur analiz qilib kelinganda, chuqur suhbatlashganda o'sha ancha muddatli, uzoq muddatli terapiyada demak shu narsa ko'tarilib keladiki, oxiri shu narsani aytadiki,
mana onam yoshligimda mana abort qilmoqchi bo'lgan ekan degan narsani bola yukida kimdandir eshitib qolgan bo'ladi yukida ekan. Qaysidir juda ham aqlli onalar shu narsani bolasiga to'g'ridan to'g'ri aytishgan bo'lishadi. Va mana shu narsa bolani demak men yashashim uchun Men hayot kechirishim uchun men nima uchun nimagadir javob berishim kerak. Doimiy men kimgadir nimadir qilib berishim kerak, nimadir qilib yashashim kerak. Men yashashga haqqim borligini doimiy ravishda isbotlab kelishim kerak. Hammaga, atrofdagilarga, ota-onamga kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimga hamma-hammaga men bu narsani isbotlashim kerak degan, demak, ongsiz ravishdagi inson ustanovka bilan shunaqangi holatda hayotini kechirishi, yashashi boshlangan bo'ladi. Bunaqa odam hech qachon o'zini to'xtata olmaydi. Biror bitta narsa qilishdan. Bunaqa odamlik hech qachon bir natijadan, bir qanaqadir muvaffaqiyatdan lazzat ola olmaydi. Yukida bo'ladigan bo'lsa, bunda o'sha teskarisi doimiy ravishda kasal, demak, doimiy ravishda qanaqadir muammolar bilan, demak, o'ralib qolgan, demak, insonlar bo'lishligi mumkin bo'ladi. Keyingi holatda bo'ladigan bo'lsa, men bir nechtalarini, demak, mashina, demak, o'zaro bir nechtalarini men umumiy qilib aytib ketaman chunki bu yerda hammasi 12 ta bu yana juda ham agarda har bittasi haqida alohida mavzu gap alohida gaplashadigan bo'lsak bu demak ozgincha ko'payib ketib qoladi. Demak o'zing bilan o'zing bo'lma mani kutilishlarimga mani xohishlarim bo'yicha yasha mani xohishlarim bo'yicha shunaqa inson bo'l deb deyiladigan demak ustanovkani berilishi bu qanaqa holat bu holatda Ko'pincha holatlarda gap emas, bu holatda asosan qilinadigan harakat, ya'ni bolaga tanlovga imkoniyat berilmaydi. Bolaga, misol uchun, bugun men bir qizil kiyim kiysam, bugun men oq, demak, oyoq kiyim kiysam, ertaga men bunaqa narsani qilasam. Men bu ovqatni yeysam, men bu ovqatni bunaqa qilasam, albatta men narsani qilishing kerak bo'ladi. Matematikadan kurjokka borasan, boksga kurjokka borasan, ikkiga ertaga doktor bo'lasan, sanga misol uchun, san muzikant bo'lishing mumkin emas, san yurist bo'lishing mumkin emas, san doktor bo'lishing kerak, chunki bizlar hammamiz doktormiz, san ham doktor bo'lishing kerak. Yoki bizlar hammamiz o'qituvchimiz, san ham o'qituvchi bo'lishing kerak. Yoki bizlar hammamiz voyennaymiz, san ham voyennay bo'lishing kerak. Demak, voyennaydan bo'lmagan umuman boshqa ish hammasi kasblar erkak kishi uchun yarashmaydi, bu xotinlarning ishi hisoblanadi, demak, sanga umuman to'g'ri kelmaydi. Demak, yoki deb bo'ladigan bo'lsa, o'sha bolada yoshligidan boshlab o'sha tanlovni fikrlashni bilmasligi, ya'ni oddiy mana shu mana shunaqa tarbiya, mana shunaqa ustanovka bilan yashaydigan insonlar yosh katta holatda ko'radigan bo'lsak, ular birinchi o'rinda o'zini nima xohlashini, o'zini kimligini, hayotda qanaqadir maqsadi borligini umuman bilishmaydi. Ular doimo kimgadir mos bo'lishga, ya'ni men odamdan so'rab ko'raman. Demak, 40 ga chiqqan odam ham shu narsani gapiradi. Men odamdan so'rab ko'raman. Men oyim bilan maslahatlashishim kerak, bitta narsani sotib olishim uchun, bitta narsa qayerdir borishim uchun, misol uchun kerak bo'ladigan bo'lsa, elementar qayerdir kafeda kirib bitta nimadir yeyish uchun ham men so'rashim kerak, men ogohlantirib qo'yishim kerak, men bu narsani aytib qo'yishim kerak degan, demak, mana shunaqa gaplar bilan insonlarni yashashini va o'sha o'zi bilan emas, ana o'sha ota-onasini, demak, qo'ygan shu talablariga doimiy ravishda mos bo'lishga harakat qilib yashashligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Keyingi holat bu bola bo'lma. Ya'ni bola bo'lma, boladek bo'lma degan, demak, shunaqangi ustanovkani bolaga berilishi. Ya'ni mani ota-ona bo'lish rolidan ozod qil degan shunaqangi bolaga ustanovka berilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bular kimlar? Bular asosan o'sha turli xil turdagi qaramligi mavjud bo'lgan oilalarda, demak, katta bo'lgan, o'sib kelgan bolalar hisoblanishadi. Ya'ni bular doimiy ravishda o'zini onasini otasidan qutqarib keladigan farzandlar, ya'ni o'sha otasi ichib keladi, onasini urib tep kelaydi, bola uni himoya qiladi, boshqa qiladi, yoki bo'ladigan bo'lsa, kim bilandir bo'ladigan doimiy ravishdagi konfliktlarda ota-onasini himoya qiladi, demak, o'zini, demak, o'ziga juda ham katta-katta javobgarlikni o'zini bo'yniga oladi. Va mana shu narsani, demak, ota-ona uchun 7 yasharlik bola, demak, ota-ona uchun 7 yasharlik bola ota-onalik qiladigan holatlarida bu narsani ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Buni keyingi holatdagi natijasi nima deydigan bo'ladigan bo'lsak, bunaqa insonlar doimiy ravishda kelajakda hammani patologik ravishda kontrol qilishga harakat qiladigan, hammaga yordam berishga harakat qiladigan, hammani har doim boshqarishga harakat qiladigan va boshqa holatlarda mana shunaqa holatlarni, demak, bo'lishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, buni xo'p endi buni nimasi yomon ekan, yerdagi hammaga yordam beradigan bo'ladigan bo'lsa deydigan bo'lsak, bunda albatta insonni o'zini psixikasi, insonni o'zini tanasi bu holatdan, demak, aziyat chekadigan bo'lishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi.
Ya'ni insonning tanasi bu narsaga chidolmaydi, insonning munosabatlari demak buzilishi boshlaydi, chunki hamma ham bu inson bilan buni kontrol qilish uchun demak hamma ham boshqa insonni birovni kontrol qilishini xohlamaydi. U birlikda, tenglikda bo'lish, munosabatda qurishni, munosabatda bo'lishni xohlaydi. Do'stlik bo'ladigan bo'lsa, partnyorskiy demak munosabat bo'ladigan bo'lsa, boshqa holatlar bo'ladigan bo'lsa. Va bu albatta shu insonlarni o'zaro munosabatga kirgizishga, demak munosabatda bo'lishga demak juda ham katta xalaqit beradi. Va bunaqa insonlar albatta umuman bolaligi, demak yoshligi bo'lmasligi, o'zini umuman tuyg'ularini, o'zini umuman xohishlarini, emotsiyalarini ajrata olmaydigan, juda ham ratsional fikrlaydigan bolalarni, insonlarni yetishib chiqishligini demak biz bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Просто bola bilan shunaqangi demak ustanovkasi bor bilan bola bilan gaplashadigan bo'ladigan bo'lsangiz, shu narsani siz ko'rishingiz mumkinki, 7 yasharli siz 7 yasharli bola qiyofasidagi 70 yashar misol uchun kamper bilan deyilgan bo'ladigan bo'lsa, gaplashyapsiz, suhbatlashyapsiz. Shunaqangi, demak, insonni suhbat davrida shunaqangi holatni, demak, siz his qilishingiz mumkin bo'ladi. Shunaqangi insonni proyeksiya bo'ladi. Xo'p, keyingisi. Katta bo'lmam, doimiy ravishda bola bo'lib qol. Degan, demak, shunaqangi, aynan bu tepa yuqoridagi holatda 100% darajadagi tashqaridagi holat. Bu endi o'sha ikkinchi kategoriyaga ham, demak, o'zing bilan o'zing bo'lma, mana xohishlarimga, mana aytganlarimga kirgan degan o'sha anaqaga ustanovkaga ham bu ham to'g'ri keladi. Ya'ni bu holatda nima? Bu holatda bu holatdagi, demak, bu ham 100% demak, gapirilmaydi, lekin gapirilishi mumkin bo'lgan holatlar ham bor. Bu ham asosan, demak, ota-ona o'zini qilayotgan xatti-harakatlari bilan bu narsani isbotlaydi, ko'rsatib beradi. Ya'ni, sen hali yetarli darajada katta emassan bu narsani qilish uchun. Sen hali yetarli darajada katta emassan bu narsa haqida o'ylash uchun. Sen hali qo'lingdan kelmaydi. Sen hali kichkinasan. Sen hali yoshsan. Sen hali bu narsaga kuching yetmaydi. Sen bu narsani qila olmaysan degan doimiy ravishdagi shunga o'xshagan gaplarni gapirilishi va shu narsani isbotlovchi, demak, harakatlarni, xatti-harakatlarni, demak, qilinishi ham, demak, mana shunaqangi kelajakdagi infantil insonlarni yetishib chiqish shunga, demak, ketishi natijasi bo'lishi mumkin bo'ladi. Bu haqida men alohida videoim bor. Demak, bu narsani, demak, ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta, bunaqa holatlarda juda ham ko'pincha holatlarda insonlik kelajakdagi bo'lgan, ayniqsa bo'lib ham bo'ladigan bo'lsa, erkaklarda bo'ladigan bo'lsa, bunaqa holatda ertaga turmushdagi qurish, oilaviy hayotini qurish bunaqa insonlar uchun juda ham qiyin va og'ir holatda bo'ladi. Chunki bu insonlar o'zini bo'yniga javobgarlikni olishga o'rgatilmagan. Javobgarlik bu narsa nimaligini, demak, bilinmaydi. Turli xil turdagi qiyinchiliklar, kerakli stresslar bilan bu insonlar chiniqtirib bilmagan bo'lishganligi uchun ertangi katta hayotida, demak, juda ham katta qiyinchiliklarga duch kelishni boshlashadi. Bu haqdagi alohida videoim bor. Bu narsani batafsil ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qizlarda, ayollarda bo'ladigan bo'lsa, shu ertangi kundagi turmushidagi, demak, jinsiy holati, jinsiy aloqaga kirishishdagi bo'lgan holatlari, demak, juda ham katta qiyinchiliklarga uchrashini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Va shu yerda shu narsani qo'shib ketmoqchiman, shu 30ga kirgan insonlarni ham gaplashadigan bo'ladigan bo'lsangiz, ovozi, pozitsiyasi, qilayotgan ishlari, xatti-harakatlari, manerasi, hamma narsasi juda ham yosh bolanikiga o'xshab ketishini, yosh bola bilan ana shu yuqorida aytdim-ku, masalan, 7 yoshli qiz bola bilan gaplashayotganingizda, sizda 70 yoshli kamper bilan gaplashayotganingizda proyeksiyasi, demak, shunaqangi tanangizda shunaqangi emotsiya bo'ladigan holat bo'ladigan bo'lsa, abotda bo'ladigan bo'lsa, 40 ga kirgan, demak, erkak kishi bilan gaplashayotgan paytingizda sizda shunaqangi his tuyg'u bo'ladiki, как будто bu inson 40 yoshda emas, 10 yoshda, 14 yoshda o'qib ketgan insonni, demak, qanaqadir emotsiyasini, shunaqangi holatini, shunaqa tanangizda shunaqangi proyeksiya bo'lishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana marhamat. Buni natijasi. Va albatta bunaqa insonlar hech kim jiddiy qabul qilmaydi. Va albatta bunaqa insonlar, demak, juda ham infantil hayot kechirishga, demak, hayot kechiradigan bo'lib qoladigan bo'lishadi, albatta. Xo'p, keyingisi bo'ladigan bo'lsa, keyingi ustanovka shundan iboratki, muvaffaqiyatlarga erishma. Hammadek bo'l, hamma qatorida bo'l. Demak, o'zing, demak, mandan kuchli bo'lib ketib qolma, mandan zo'r bo'lib ketib qolma degan, demak, ustanovkalarni buni anaqaga, demak, farzandga doimiy ravishda berilish. Bu qanaqa bo'ladi? Birinchidan, bolani har qanaqangi qilib kelgan natijasi, har qanaqangi qilib kelgan rezultati umuman 100% darajada qadrsizlanadi. Ya'ni shu ham ish bo'ptimi? Boshqa narsa qilsang bo'lmaydimi? Tuzuqroq narsa bilan shug'ullansang bo'lmaydimi? Nimaga 5 emas, nimaga 4? Misol uchun. Nimaga misol uchun 3ta fandan 5, nimaga bu fandan 4? Shunaqangi, demak, turli xil turdagi doimiy ravishdagi shu pretenziyalarni, demak, bolaga berilishi bu bir. Ikkinchidan bo'ladigan bo'lsa, bu narsaga aralashma, jim o'tir,
ko'p gapirma, qo'shilma, hamma oldi hamma narsani gapirib yurma, umuman bu narsaga aralashma, qo'shilma. Bu narsa xavfli bo'lishi mumkin. Ertaga senga bir narsa qilib ketishi mumkin. Agar sen bu narsani gapiradigan bo'lsang, ertaga senga nimadir bo'lishi mumkin. O'zingni dushman orttirishi mumkin. Agardaki sen bitta lavozimni qabul qiladigan bo'lsang, bu narsani juda ham katta javobgarligi bo'lishi mumkin. Agardaki sen, demakki, men buqvalni bu narsani o'sha shu narsani aytgan odamlardan aytib beraman. Agardaki sen direktor bo'ladigan bo'lsang, agardaki sen direktor bo'ladigan bo'lsang, sen maktabingda kimdir bir narsa qilib qo'yadigan bo'ladigan bo'lsa, sen ertaga qamalib ketib qolishing mumkin. Bir narsalar bo'lishi mumkin. Ish qilib shunaqangi, demak, doimiy ravishda hayotni, qanaqadir bo'ladigan holatlarni farzandga, bolaga katastrofik holatda fojia qilib, demak, faqatgina shu narsani negativini ko'rsatish, demak, bolada shunaqangi ustanovkani beradi. Demak, muvaffaqiyatga erishma. Muvaffaqiyatga erishma, birinchi bo'lma va bu narsani qama degan narsani, demak, bolaga doimiy ravishda beriladi. Va ertaga bu narsani rezultati nima bo'ladi? Ertaga bu narsani rezultati inson, demak, juda ham qo'rqoq bo'lib voyaga yetishi, qo'rqmoq bo'lib ishlashi, demak, umuman juda ham 100% darajada to'g'ri, mana shu ramkaga tushadigan, o'sha o'ziga berilgan anaqadan boshqa, misol uchun, o'sha topayotgan 300 ming so'm pulidan ortiq pul topolmaydigan, demak, umuman hech qanaqangi lavozimga ko'tarila olmaydigan, demak, juda ham qo'rqadigan, ozgincha bo'ladigan ham hech qanaqangi riskni, ozgincha bo'ladigan tavakkalni ham ko'tara olmaydigan insonlar bo'lib qolishadi. Insonlarni yetib chiqishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi buni sababi nima deydigan bo'ladigan bo'lsa, nima uchun ota-ona shu narsani bermoqda? Chunki afsuski, shunaqangi juda ham hasadni shunaqangi darajada patologik ko'rinishini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ota-onalarda mavjud bo'ladigan, ya'ni ota-ona chiday olmaydi o'zini farzandini o'zidan oshirib ketishini. Chida olmaydigan bo'ladi va shu sababli ham bu narsa shunaqa bo'lishini xohlamaydi. Va yana qaytaraman. Bu narsalarni hammasi, bu ustanovkalarni hammasi juda ham ongsiz ravishda, juda ham avtomatik holatda beriladigan holatlar hisoblanadi. O'shaning uchun ham bu narsani inson tushunmaydi. Voy, qaysi ota-ona o'zini farzandiga yomonlik anaqa tilaydi, bu nima degani degan narsalarni aytish mumkin. Yo'q, bo'lishi mumkin. Agardaki siz ota-ona bo'lsangiz, o'ylab ko'ring. Siz qaysi mashta aytayotgan gaplarimni qaysi birini qilasiz? Nima uchun qilasiz? O'zingizga savol berib qo'ying. Hozir endi bu haqida ham yana dalcha gaplashamiz. Xo'p, bunga qo'shimcha tarzda, demak, nimaga senga bu narsa kerak? Jim o'tirsang bo'lmaydimi? Nima qilasan burningni qo'shib, nima qilasan boshingni og'ritib degan gaplarni hammasi mana mashina qanga, demak, muvaffaqiyatga erishma, birinchi bo'lma, bu narsani qilma degan, demak, ustanovkalarni, demak, tagida turadigan holat hisoblanadi. O'zingga o'zing tegishli bo'lma. Demak, manga tegishli bo'l, o'zingga tegishli bo'lma. Shu bu tepa yuqoridagi aytib o'tgan o'sha holatimga yaqinroq holat hisoblanadi. Bu yerda nima? Bu yerda shunaqangi psixologiyada narsistik travma deb travma deyiladigan, demak, tushuncha bor. Narsistik travma degani bu insonni, demak, bolaga yoshligidan boshlab turib, sen tanlangansan, sen boshqachasan, sen tepadagi, sen yuqoridagi odamsan. Sen pastdagilar bilan, sen o'zingdan past bo'lgan insonlar bilan muloqot qilishing kerak emas, gaplashishing kerak emas. Bular seni tenging emas. Sen mana bittagi oysan, bular mana bittagi umuman cho'rtlar degan bolaga ustanovkani berilishi, bolaga shunaqangi qarashlarni, demak, doimiy ravishda berilishi. Sen tanlangansan, sen mana bunaqa bo'lishing kerak, sen o'zingni mana bunaqa tutishing kerak, sen mana bunaqa gapirishing kerak, sen to'rtta tilni bilishing kerak, sen mana bunaqa kitoblar o'qib bo'lgan bo'lishing kerak, mana bunaqa qilgan bo'lishing kerak degan bolaga doimiy ravishda shunaqangi, demak, ustanovkalarni, vnushenialarni qilish, bolani izolyatsiya qilish, atrofdagilardan bolani o'zini tengi bilan, o'zini yaqinlari bilan bo'lishga, demak, ruxsat bermaslik va o'sha bunga o'sha ota-onani, demak, shuni kutishlariga, o'sha ota-ona qo'yib bergan kriteriyalariga, demak, o'sha javob beradigan inson bo'lishiga, demak, talab qilishni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu narsa ertaga nimaga olib keladi deydigan bo'ladigan bo'lsak, bu o'sha yuqorida aytgandek, bu narsa narsistik travma ham deb aytiladi va bu narsa ertaga insonni bir kun o'zini juda ham zo'r buyuk deb his qilishi va ertasi kuni depressiyaga tushishi va yana uchinchi kuni o'zini zo'r deb his qilishi va ertasi kuni depressiyaga tushishiga, demak, sababchi bo'ladigan shunaqangi almashiladigan holatga yetib kelishiga olib keladi va inson butun umri davomida kimdandir rozilik, kimnidir, demak, shu olqishini, kimnidir shu ustiladigan bo'lsak, odobreniyasini olishga, shu roziligini olishga doimiy ravishda harakat qiladigan, o'zini umuman shaxsiy fikriga o'zidan o'zi qoniqa olmaydigan insonlar bo'lib yetishishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Inson o'zini kimdir deb, inson o'zini yaxshi deb, inson o'zini, demak, inson deb his qilishi uchun bunga kimdir uni shunaqaligini, demak, etishi, demak, kerak bo'ladigan bo'ladi. Shu orqaligina inson o'zini yaxshi inson deb his qilishi mumkin bo'ladi. Xo'p. Yaqin bo'lma. Emotsiyalaringga ruxsat berma.
degan demak shunaqangi keyingi holatdagi ustanovkani berilishi. Bu nima degani? Yuqorida aytganimizdek, o'sha ota-ona bo'lishni xohlamaydigan va o'sha farzandiga dunyoni juda ham katastrofik holat deb ko'rsatadigan, demak juda ham hamma yomon, hamma odamlar yomon deb ko'rsatadigan va agardaki san o'zingni emotsiyalaringni kimgadir ko'rsatadigan bo'ladigan bo'lsang, ertaga mana bu sani kuchsizligingni isboti bo'ladi. Bu sani ertaga insonlarni nimadir qilsam bilan nimadir qilishiga sababchi bo'lishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun ham demak umuman o'zingni emotsiyalaringni ko'rsatma. Kuchli bo'l. Yig'lama. O'zingni kuchli tut. O'zingni minus taraflaringni ko'rsatma degan ustanovkani, demak shunaqa ustanovkalarni bolani miyasiga demak qo'yilishi bo'ladi. Va bu ertaga bunaqa insonlar kim bo'lib yetishadi deydigan bo'ladigan bo'lsak, bu bunaqa insonlar ertaga demak o'zini umuman his tuyg'usini tushunmaydigan, juda ham emotsional sovuq. Emotsional sovuq, o'zini xohishlarini, o'zini istaklarini bilmaydigan insonlar bo'lishligini va insonlarni emotsional bir-biriga yaqinlasha olmaydigan, insonlarni bir-biridan itaradigan, yaqin munosabatlardan, sevgidan, do'stlikdan, yaxshi ko'rish, boshqa-boshqa narsalardan hammasidan qo'rqadigan, insonlarni o'ziga yaqinlashtirmaydigan insonlarni bo'lib yetishishini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Keyingi holatda bo'ladigan bo'lsa, o'zingni yaxshi his qilma, kasal bo'l. Agardaki san kasal bo'ladigan bo'lsang, biz seni otang bilan birga yashaymiz. Agardaki san kasal bo'ladigan bo'lsang, seni oning orqaga qaytib keladi. Ya'ni seni oldinga qaytib keladi deydigan ustanovkalarni berilishi bolaga. Ko'pincha holatlarda bu narsani shu ko'rishimiz mumkin. Shu endigina qanaqadir erkak yurib ketib qoladigan bo'lsa, uyda bo'ladigan bo'lsa, endigina ajrim holati bo'ladigan bo'lsa, birdaniga o'sha uydagi yosh bolalar kasal bo'lib qolishi boshlashadi. Ayol kishi telefon oladi. Voy, mana bolalaringiz kasal bo'lib qoldi, qaytib kelmasangiz bo'lmaydi, qaramasangiz bo'lmaydi deb turib, demak, yo'qotgan erini shu orqali, demak, qaytarishga, shu orqali ushlab qolishga harakat qilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Albatta, kimlardadir bu holat o'xshaydi. Kimlardadir haqiqatda qaytib kelgandan keyin nimadir qilib olib qolishadi. Respekt, agarda kesta shu narsa o'xshagan bo'ladigan bo'lsa. Lekin afsuski bitta shu narsani tushunishimiz kerakki, bu yerda siz juda ham katta xatolarga, demak, allaqachon yo'l qo'yib qo'ydingiz. Shu sababli, demak, sizlarning o'rtalaringizdagi munosabat dars ketdi. Va bunaqa qilib turib ikkita insonni manipulyatsiyani, bunaqa holatda manipulyatsiya qilib turib ushlab turish, bu hech qanaqangi ertaga yaxshilikka, pozitiv holatga, demak, olib kelmaydi, chunki bola tuzalgandan keyin erkak kishi yana ketadi, yana ikki kundan keyin kasal bo'lgandan keyin yana qaytib keladi. Lekin siz aynan siz uchun u erkak hech qachon siz bilan birga bo'lishini xohlamaydi. Bu yerda o'zingizni shaxsiy, demak, juda ham katta xatolaringiz mavjud bo'lgan bo'ladi. Hop, ana endi mavzuga qaytadigan bo'ladigan bo'lsak, ya'ni sog'lom bo'lmadigandan keyin shunaqa qilib, demak, farzandlar, demak, sekin-sekin bolalar kasal bo'lishni boshlashadi va ko'rishadiki, agardaki u kasal bo'ladigan bo'lsa, uni hamma yaxshi ko'radi. Agardaki u kasal bo'ladigan bo'lsa, uni yaqinlari u bilan birga bo'ladi. Deydigan bola shunaqa o'zida miyasida ustanovkani hosil qiladi. Va ertaga bu nima bo'ladi? Ertaga bu epoxondriya bilan insonni butun umr og'rishini, insonni hayotda qanaqadir bitta oddiy bitta qanaqadir yoqimsiz holat bo'ladigan bo'lib qolsa ham, ana shu bo'ladigan yoqimsiz holatlarni barchasini inson o'zini kasalligi bilan, demak, hal qilishga, o'zini kasalligi bilan insonlarni atrofdagilarni diqqatini qaratishga, mehribonligini olishga harakat qiladigan bo'lib qoladi. Bu shuna bunaqa turdagi insonlar doimiy ravishda, demak, kasal bo'ladigan va o'zini ham, demak, shu kasalligi orqali hammani ushlab turadigan, munosabatlarni ushlab turadigan insonlar hisoblanishadi. Nimaga? Chunki bu narsa ularni yoshligida ishlashini, demak, bularga ko'rsatib berilgan bo'ladi. O'ylama hamda his qilma. Sen o'ylashing shart emas, men o'ylayman sen uchun. Sen his qilishing shart emas, sen meni his qilsang bo'ldi. Boshqalarni, o'zingni, boshqa holatlarni his qilishing kerak emas. His qilishing mumkin emas. His qilishing shart emas. Meni his qilsang, meni qiynalayotganimni biladigan bo'lsang, bu narsani ko'pincha holatda onalar beradi. Meni his qiladigan bo'lsang, bu narsani o'zi yetarli. Qolgan hamma narsani men sen uchun qilib qo'yaman. Deydigan, demak, ustanovkalarni yoshli bolaga yoshligida berilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi mana nima bo'lish, qanaqa berilishi, buni narsani natijasini nimaga olib kelishini man ko'rsatib berdim. Albatta, har bitta inson o'zining holatidan, demak, individual kelib chiqqan holatda bu narsa bilan ishlanadi. Albatta, bu narsani, demak, juda ham yaxshi tushunishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda individual, demak, qanaqadir umumiy maslahat berish umuman imkonsiz bo'ladi. Lekin aynan mana shu narsani tushunishingiz o'zi, mana shu narsani anglab yetishingiz o'zi ham, demak, bu narsani, demak, shu yerda sizda shunaqa narsa bo'lganligini tushunib olishingizga, demak, bu narsani ustida ishlashingizga juda ham katta yordam berishi mumkin bo'ladi deb o'ylayman. Albatta, farzandingizni tarbiya qilayotganingizda shu narsalarga ehtiyot bo'lishingizga, ya'ni farzandingizga siz nimani translyovat qilayotganligingizga e'tibor qilishingizga juda ham muhim hisoblanadi. Agar
yoki shu narsalardan shunaqangi o'zingizda hayotingizda juda ham katta mashinaqa ustanovkalarni zararini demak siz ko'rgan bo'ladigan bo'lsangiz, albatta manga konsultatsiya yoki terapiyaga kelishingizni maslahat beraman. Bu holatdan har bittasini siz bilan individual holatingizda ko'rib chiqamiz va bu narsani ustida ishlashcha birga ishlashimiz mumkin bo'ladi. Video sizlarga yoqdi, kerakli, foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta kanalga obuna bo'linglar, o'zingizlarning fikr mulohazalaringizni yozib qoldiringlar, do'stlaringizga ulashinglar, kommentlar yozinglar. Albatta videodagi berilgan ma'lumotlarni o'zingizlarning hayotingizni qaysidir ma'noda yaxshilash uchun ishlatishni xohlagan bo'lib qolardim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.